Simyoq.com saytiga kiramiz. O'ng tomon tepa burchakda profil knopkasini bosamiz. Bu yoqda biz ro'yxatdan o'tib olamiz. Elektron pochta orqali yoki telefon raqami orqali. Biz hozir telefon raqami orqali ro'yxatdan o'tamiz. Ommaviy ofertani tasdiqlaymiz. Kodni yuborishni bosamiz va bu yerga ism familiyamizni kirgizamiz. Davom etishni bosamiz. Kod keladi, biz o'sha kodni kirgizamiz. Kodni kirgizganimizdan keyin tasdiqlashni bosamiz. Biz hozir ro'yxatdan o'tib oldik. Endi boradigan davlatimizni tanlaymiz. Bu yoqdan biz paket tanlaymiz. Xarid qilish knopkasini bosamiz. Tarif bo'yicha ma'lumotlari chiqadi. Dubai 1 GB, muddati 7 kun, narxi 50 ming so'm va pastda to'lov usullari bor. O'zingizga qulay bo'lgan to'lov usulini tanlab to'lov qilishingiz mumkin. Biz hozir Paymay orqali to'lovni amalga oshiramiz. Smartfon eSIM bilan ishlashini tekshirgan bo'lsak, belgilab ketamiz. To'lovni bosamiz. To'lovni qilib bo'lganimizdan keyin veb-saytga qaytamiz. O'ng tomon tepa burchakda profil knopkasini bosamiz. eSIMlarim bo'limiga kiramiz. Biz sotib olgan eSIM paydo bo'ladi. Ko'rishni bosamiz va bu yerda tarif bo'yicha ma'lumotlar va QR kod paydo bo'ladi. Biz bu QR kodni rasmga olamiz boshqa telefon orqali. Veb-saytdan chiqib nastroyga kiramiz. Подключениeni tanlaymiz. Dispetcher sim kartaga kiramiz. Добавление eSIMni bosamiz. QR kodni skanerlashni bosamiz. QR kodni skaner qilamiz. Добавить bosamiz. Keyingisini bosamiz. eSIM 1ni tanlab keyingisini bosamiz. eSIM 1ni yana tanlaymiz va telefonimizdagi eSIM uстановка bo'ladi. Mobilniy danni orqali eSIM 1ni tanlab qo'yamiz. Dispetcher sim kartadan chiqib, mobilniy setiga kirib, danni roamingni yoqib qo'yamiz.